Yurtimiz bo'ylab davom etayotgan vatanparvarlik oyligi doirasida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga qaratilgan turli targ'ibot tadbirlari vazirlik va tashkilotlar bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Muxbirlarimiz joylarda o'tkazilayotgan tadbirlardan xabar qilishadi. Vatan millat xalq taqdiriga daxldor umr, aslida hayotning eng katta saodati bu. Vatan himoyachilari bu nomga to'liq munosiblar. Namangan viloyatida ham bugungi tadbirlarga mana shu maydonda start berildi. Marraga qadar 5 kilometrlik masofa. Uni birinchilardan bosib o'tish ishtiyoqi kuchli, vatanparvarlik milliy yuksalish kafolati shiori ostida o'tkazilgan tadbirda davlat organlari vakillari hamda maxsus maktab, litsey o'quvchilari ishtirok etdi. Shahar maydonidagi 3 favvora xiyoboni marafon ishtirokchilarining marra maydoni bo'ldi. Xalq sayli ko'rinishni olgan bayram marafonida ishtirokchilar va g'oliblarni taqdirlash marosimi bo'ldi. Mazkur maydonda tashkil etilgan harbiy texnik ko'rgazma bayramning qaynoq nuqtasi bo'ldi. Vatanim sevish, vatanni himoya qilish va vatanni asrash mening eng asosiy va oliy o'zimning maqsadim deb hisoblayman. Oldimizdagi yoshlar ham shu vatan himoyachisi bo'lishga havas qilib, vatanga bo'lgan muhabbati, unga bo'lgan ishonchini bildiryapti har tomonlama. Mana shu ko'rgazmani maqsadga kelgan yuzlab va minglab yoshlar vatan himoyachisi bo'laman degan maqsadni o'z oldiga qo'ygan va bu bizga g'urur bag'ishlaydi. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi, Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Mudofa vazirligi harbiy texnik vositalari ko'rgazmasi qatnashchilarni hayajonga solgani bor gap. Bugun yuksak tayyorgarlik va kuchli armiyaga ega O'zbekiston qudratining yana bir ko'rinishi bo'lgan harbiy texnikalar yoshlarda kuchli qiziqish uyg'otdi. Aslida vatanni sevgan, uni qadrlagan har bir inson vatan himoyachisi. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 28 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi hududiy boshqarmalari, ta'lim muassasalari va harbiy qismlarining terma jamoalari o'rtasida 2 bosqichli ingliz tili bo'yicha ko'rik-tanlov bo'lib o'tdi. Xorijiy tillarda mustaqil muloqot qila oladigan iqtidorli, intellektual salohiyatli harbiy xizmatchilar salmog'ini oshirish zamon talabi. Shu maqsadda tashkil etilgan bellashuvda 6 kishidan tarkib topgan 10 jamoa o'z kuch va bilimlarini 3 shart bo'yicha sinovdan o'tkazishdi. Dastlab jamoalar multimedia va musiqali chiqishlar bilan ingliz tilida o'z ta'lim muassasalarini tanishtirishdi. Welcome to language quiz competition. Our team is here to reach because many parts of the history of our country is the band. So'ngra ikkinchi shart savol-javob bahsiga kirishdi. Ma'lumot uchun ta'kidlash o'rinliki, bugunda Milliy gvardiya tizimidagi ta'lim muassasalarida 5 xorijiy til, rus, ingliz, nemis, xitoy va arab tillari mukammal malakali o'qituvchilar tomonidan o'rgatilib kelinmoqda. Bugungi ko'rik tanlovimiz Milliy gvardiya harbiy qism muassasalari o'rtasida bo'lib o'tyapti. Hozirgi kunda Milliy gvardiya harbiy qism muassasalarida harbiy kadrlarni tayyorlash tizimida chet tillarini o'rganish, chet tillarini bilish masalalariga juda katta urg'u berilyapti. Chet tillarini bugun bilish harbiy xizmatchilarimizga, xodimlarimizga dunyoni tanish, kerak bo'lsa o'sha boshqa mamlakatlar ilg'or tajribalarini o'rganishga, ularni harbiy qism muassasalarimizda tatbiq etishga, ularni qurol-yarog' aslahalarini o'rganishga va eng asosiysi O'zbekistonimizni, jon-jon vatanimizni butun dunyoga tanitish masalalarini ilgari surmoqdamiz. Qizg'in bellashuv sardorlarning mahoratini sinovdan o'tkazish bilan nihoyalandi. Ishtirokchilar talabchan hakamlar hay'ati a'zolari tomonidan baholanib borildi. Yakuniy natijalarga ko'ra 3-chi o'rinni ixtisoslashtirilgan musiqa akademik litseyining Perfect Generation jamoasi, 2-chi o'rinni Toshkent viloyatida joylashgan Milliy gvardiya bo'linmasining Lions jamoasi va faxrli 1-chi o'rinni Milliy gvardiya harbiy texnik institutining Black Eagles jamoasi qo'lga kiritdi. G'olib va sovrindorlar maxsus diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bu yil 2-chi bor tashkil etilayotgan mazkur ko'rik-tanlov Milliy gvardiya tizimidagi kadrlarni har tomonlama bilimli, xalqaro miqyosda O'zbekiston harbiy salohiyatini namoyish eta oladigan va xorijiy davlatlar aro tajriba almashinuv mahoratiga ega bo'lgan xizmatchilar etib tayyorlashda katta ahamiyatga ega.
Ватан муқаддас, уни химоя қилиш шарафли бурчдир. Мамлакатимизнинг ҳар бир фуқароси бугун бу сўзларнинг моҳиятини яхши англайди. Айниқса, ватан ҳимоячиси касбини танлаган ўғлонларнинг бу борадаги масъулияти минг чандон ортиқ. Ўзбекистон Республикаси Миллий гвардиясига қарашли ҳарбий қисмда Республика маънавият ва маърифат маркази, Олмазор тумани ҳокимлиги ҳамкорлигида ўтказилган маънавий-маърифий тадбирда бу ҳақда алоҳида сўз юритилди. Миллий армия бугун ўсиб келаётган ёшларни ҳарбий ватанпарварлик рухида тарбиялаш, уларнинг фаъол ҳаётий позитсиясини мустаҳкамлаш Yurtimiz kelajagi uchun fuqarolik mas'uliyati hissini oshirishga xizmat qiluvchi asosiy yetakchi kuch. Hayot maktabiga aylanganlik iftixor bilan tilga olindi. O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari shu kunlarda zamonaviy qurol-aslaha va harbiy texnikalar bilan ta'minlanib, yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasida buyuk ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan bir qatorda bizni harbiy qismimiz yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun maktablarda, bog'chalarda, oliy bilim yurtlarida vatanparvarlik ruhidagi tadbirlarni amalga oshirib kelmoqda. Mard yigitlarimizning yuzida jo'shqinlikni ko'rib, mardligini ko'rib, chinakanmiga bu yerda, shu yerda o'tirgan yigitlarning hammasi saralangan, ya'ni vatanim uchun, yurtim uchun deb jonini beradigan yigitlarga ko'zim tushdi. Quvonib sahnaga chiqib ham, bular sizlar baxtlisizlar. Ota-onalaringiz ham baxtlisizlar, aynan onalar baxtli. Qancha taqdimotlar bo'lyapti, shu taqdimotlarda onalarni faxrlanib, men o'g'limni shu vatan uchun burchini ado etayotganligidan baxtli onaman, baxtli onalar qatoridanman degani shaxsan meni o'zim ham quvonib ketdim. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan harbiy qismga kitoblar sovg'a qilindi. Shuningdek, bir guruh faol harbiy xizmatchilar Olmazor tumani hokimligining esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Taniqli aktyor va aktrisalar ishtirokida yoshlar bilan o'tkazilgan muloqotlar, san'at ustalarining chiqishlari tadbirga bayramona ruh bag'ishladi. Mudofa vazirligiga qarashli harbiy qism va muassasalar tomonidan o'tkazilayotgan tadbirlarda ko'p asrlik milliy qadriyatlarimiz bo'y ko'rsatmoqda. Armiya va xalq yakdilligi ta'minlanmoqda. Ko'hna va Navqiron shahri Sabz shahridagi Amir Temur xiyobonida o'tgan harbiy vatanparvarlik festivalida bular yana bir bor namoyon bo'ldi. Tadbirda Janubi G'arbiy maxsus harbiy okrug mas'ul ofitserlari hamda bir qator davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, yoshlar ishtirok etdi. Ko'tarinki kayfiyatdagi tadbir 14-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan samimiy tabrik bilan davom etdi. Ta'kidlanganidek, bugun mudofa tizimida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar sabab milliy armiyamiz, tinchligimiz va taraqqiyotimizning mustahkam kafolatiga aylandi. Biz bu festivalda o'sha harbiy orkestr tomonidan kuy qo'shiqlarini va harbiy qurolli harakatlarni tomosha qildik. Yoshlar qalbida ushbu festivalni tomosha qilgandan keyin o'sha vatanga muhabbat hissi yanada mavjudmoqda. Bizning kelajagimizni va tinchligimizni albatta ishonchli qo'llardaligiga ishonamiz. Bayram arafasida o'z onasidan tabrik eshitish har bir askarga qanchalik xursandchilik ulashgan bo'lsa, o'z navbatida dilbandi bilan muloqot qilgan muddatli harbiy xizmatchilarning yaqinlari hayajonini ifodalash juda mushkul. Mana shu kiyimlarda ko'rish men uchun sharaf. Men bemalol ayta olaman, men dunyodagi eng baxtli onaman, chunki mening o'g'lim askar, harbiy. Men bundan faxrlanaman. Xizmatlaring yaxshi o'tib kelgin. Mudofa vazirligi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligining Toshkent va Navoiy viloyatlarida joylashgan harbiy qismlari o'rtasida tashkil etilgan video muloqot ana shunday hayajonli lahzalarga boy bo'ldi. Bochxona institutida bo'lib o'tgan ilmiy amaliy davra suhbati avvalida ma'ruzachilar ushbu oliy o'quv yurtida tahsil olayotgan kursantlarni vatanga sodiqlik, o'z kasbiga fidoilik va sarhatlarimiz daxlsizligiga e'tiborli bo'lishga alohida e'tibor qaratishlarini ta'kidladi. Hozirgi tahlikali zamonda yoshlarimizni va haqiqiy vatanparvar qilib tarbiyalashning o'rni juda ham katta va beqiyos. Bojxona xodimlari davlatimizning iqtisodiy xavfsizligini ta'minlaganligi uchun bizning kursantlarimiz ham vatanparvarlik ruhida tarbiyalanmoqda. Davra suhbatimizdan kutilayotgan maqsad yoshlarimizni haqiqiy vatanparvar, yetuk bojxonachi bo'lib tarbiyalashga va davlatimizning sarhadlarini himoya qilishga qaratilgan bo'ladi. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashning muhim jihatlari. Mavzu dolzarb, tadbir tarkibi ham shunga yarasha.
Davlatimiz rahbarining 2019-yil 13-dekabrdagi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 28 yilligi hamda vatan himoyachilari kunini nishonlashga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoyishiga asosan tashkil etilgan davra suhbatida kursantlarni milliy g'oya va vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash, ularni bugun jahonda ro'y berayotgan siyosiy, ijtimoiy jarayonlarga milliy manfaatlarimizdan kelib chiqqan holda yondashish ko'nikmalarini, turli ichki va tashqi tahdidlarga qarshi mafkuraviy immunitetini shakllantirish kabi masalalar bosh maqsad qilib olindi.